بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رجاء بابımızdan نبتدي درسimiz. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فإذا امرأة من السبي تسعى إذ وجدت صبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار قلنا لا والله فقال لله أرحم بعباده من هذه بولدها متفق عليه. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhudan rivayet qilinyapti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asirler bilen birge keldi. Albatta Peygamberimiz cihatga çıktılar ve cihattan ganimetler ve asirler bilen birge keldi. Sabiyin degani asir degani. Fayza imraatun minas sabi. O'sha asirlarning ichidan bir ayol bor edi. Bir ayol ham o'z oti asir kim bo'ladi? Asirlar ayollar va yosh bolalar olib kelinadi. Kofirlarda yosh kattalar esa ularni o'ldiriladi. Yoki ularni ham ba'zan asir qilsa bo'ladi. Tas'a u xotin harakat qilar edi iz vajadat sabiyan fi sabi. Agar asirlarning ichida bir bolani topsa axozatu uni olar edi va alzaqathu bi batniha va qorniga bosar edi yopishtirar edi ya'ni alzaqat degani yopishtirar edi fa ardaathu va uni emizar edi ya'ni haligi ona bunday qarayapti asirlarning ichida yosh bola bo'lsa emadigan kichkina bo'lsa uni topsa olar edi ba'zi rivoyatlarda sodriha deb keladi ko'kragiga yopishtirar edi va emizar edi. Mana shu holat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rib turgan edi. Faqola Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Atarawna hadhihi al-mar'ata?" Mana shu ayolni ko'rdilaringizmi? Tarihatan waladaha finnar. Shu ayol bolasini o'tga otuvchiligini ko'rdilaringizmi dedi. Ya'ni mana shu ayol bolasini o'tga otadimi? Atarawna shundaymi yani atarovna boshdagi a istifhom bo'lyapti aslan tarovna ko'rdilaringiz bo'lardi atarovna hazihi mar'ata tarihatan waladaha finnar ko'rdilaringizmi mana shu ayol bolasini o'tga otadimi hali bolasiga mehr ko'rsatyapti emizirgani qulna la vallohi sahobalar aytdiki yo'q Allohga qasam bu ayol bolasini o'tga otmaydi dedi chunki nima marhamat ko'rsatyapti marhamatli. Faqol payg'ambarimiz aytdiki, "Lallohu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha." Alloh taolo mana shu xotinni bolasidan ko'ra quliga yana marhamatliroq dedi. Bir onani qarang, bolasiga marhamat bilan nima qilyapti? Unga yaxshilik qilib emizdirish harakat qilyapti. Endi Allohning qullariga bo'lgan marhamati mana bu onaning bolasiga bo'lgan marhamatidan ko'ra 99 barobar ko'pdir. 99 barobar ko'p. Endi qarang. Bir marhamat bor. U marhamatni aytaylikki, bir qiyos qilsak, shu telefoncha marhamati bor. Tushundingmi? Endi Allohning marhamati bu marhamatdan 99 barobar katta hadislarda ham keladi. Hozir davomida o'qiymiz. U nimaga teng kelishi mumkin? Bir katta bir televizor bo'lishi mumkin. Chunki telefonning oldida televizor 99 barobar, 100 barobar katta bo'lishi mumkin. Endi bu bir misol, xolos. Rahmatni bir qiyosini, katta kichikligini. Endi bu ayoldagi marhamat dunyodagi butun marhamat emas. Chunki dunyodagi butun marhamat Allohning marhamatining oldida 100 dan biri bo'ladi. Alloh taoloning 100 ta marhamati bor, undan bitta marhamatini dunyoniga qo'yib qo'ydi. O'sha bitta marhamat bilan dunyo bir-biriga marhamat qilyapti. Hayvonlar bir-biriga marhamat, ona ota farzandiga marhamat, onasiga marhamat, aka-uka marhamat, katta-kichiklar marhamat, u qaysi marhamat? Alloh taoloning bitta marhamati qullarining ichiga qo'yib qo'ygan. Endi qolgan 99 marhamatga nima deysiz? Ha?
Mana bunu tushunsak Allohning marhamatini kattaligini tushunamiz ekan. Muttafaqun alayh. Va an Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam lamma khalaqallohu al-khalqa kataba fi kitabin fa huwa 'indahu fawqa al-'arsh inna rahmati taghlibu ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi muttafaqun alayh. Abu Hurayradan rivoyat qilindi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, vaqtiki Alloh taolo mahluqlarni yaratganida kataba fi kitabin bir kitobga Alloh taolo yozib qo'ydi. Alloh taolo o'sha Lavhul Mahfuzga yozib qo'ydiki, fa huwa indahu fawqal arsh, va ana shu kitob Allohning oldida arshning ustida turibdi. Ya'ni Lavhul Mahfuz aytayaptiki, u ham indalloh Allohning huzurida fawqal arsh arshni ustida ana yozib qo'yilgan kitob ham. U kitobda nima deb yozilgan edi? Qarang. Inna rahmati taglibu ghadabi. Albatta meni marhamatim g'azabimga g'olib bo'ladi deydi. Haligi kitobga Alloh taolo yozib qo'yibdi. Meni marhamatim g'azabimga g'olib bo'ladi. Bu muzori sig'asi kelyaptiki, qiyomatgacha g'olib bo'ladi, qiyomatda ham g'olib bo'ladi. Va boshqa bir rivoyat esa g'alabat ghadabi. G'azabim g'olib bo'ldi. Ya'ni marhamatim, rahmatim g'azabimga g'olib bo'ldi deb yozib qo'ygan. Va bir rivoyat esa sabaqat ghadabi. G'azabimga oldin bo'ldi. G'azabimdan avval bo'ldi degan ma'noda. Demak, mana Allohning g'azabi va Allohning marhamatini qiyos qiladigan bo'lsak, Allohning marhamati Allohning g'azabidan g'olib bo'lgan ekan. Va anhu radhiyallohu anhu qol sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul جعل الله رحمة مئة جزء فأمسك عنده تسعة وتسعين وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع دابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Yana Abu Hurayradan rivoyat qilindi. Abu Hurayra aytibdiki, payg'ambarimizdan eshitdim, aytadi: Alloh taolo marhamatni 100 juz qildi. Ya'ni juz degani bo'lak desak ham bo'ladi. Alloh taolo marhamatini 100 bo'lakka qilib famsaka indahu 9 va 90. O'zini huzurida 99 bo'lak marhamatni olib qoldi va anzala fil ardi juz'an wahidan. Shu marhamatdan 100 ta juzlik marhamatdan bir juz marhamatini yerga nima qildi? Tushirib qo'ydi. Yerga qo'yib qo'ydi. فَمِنْ ذَلِكَ الْجُزْءِ يَتَرَحَمُ الْخَلَائِقُ. Mana shu juzning sababi bilan maxluqlar o'rtasida marhamat qilishadi. Qarang, mana shu bitta juzning sababidan o'rtalarida marhamat qilishadi. Hatta tarfa'a dabbatu hafiriha an waladiha. Hattoinki deyapti. Mana shuni sababidan hayvon bolasidan tuyog'ini ko'taradi, xoshiyata an tusibahu, unga bir musibat yetib qolishligidan qo'rqib. Ya'ni bolasi yerda yotib tursa, atrofida aylanayotib, ustida o'tadigan bo'lib qolsa, tuyog'ini ko'tarib oladi. Nimaga? Bolamga aziyat bo'lib qolmasin, bolamni bosib qo'ymayin deb. Mana shu marhamatning sababidan hayvon bolasiga nima bermaydi? Aziyat berib qo'yishlikdan saqlanadi. Ona bolasiga aziyat berib qo'yishlikdan saqlanadi. Nimaga? Alloh taolo shu marhamatni berib qo'ygan. Bu marhamat Alloh taoloning 100 juzlik bo'lgan marhamatidan bir juz ekan. Endi qiyomatda faraz qiling. Dunyoda onangiz oldiga keling tag'in. Onangizga ko'p nima qilgansiz? Aziyat bergansiz, hatto so'kkansiz, urgansiz, Alloh saqlasin. Kelib, onajon, meni kechiring, shuncha xato qilibman desa nima qiladi ona? Kechirib yuboradi o'sha ona. Ba'zi onalar kechirmasa ham, aksar onalar kechirib yuboradi. Nimaga? Marhamati juda ham ko'p ona. Onada bolaga nisbatan marhamat juda ham ko'p. Kechirib yuboradi ona. Endi shu onada qancha marhamat bor? O'sha dunyoga qo'yilgan bir juz marhamatning necha qism juzidan bir juz bor, to'g'rimi? Onadagi marhamat dunyodagi butun marhamatmi? Yo'q. Onadagi marhamat Alloh taolo dunyoga qo'ygan bir juz marhamatning necha juzidan ham bir juzi. Endi qiyomatda Allohning huzuriga borganingizda, ey Allohim, dunyoda shunday xato qilib qo'ydim, gunoh qilib qo'ydim, Alloh meni kechir desangiz, kechirmaydimi? Allohga yomon gumonda qilib bo'lyapsiz. Alloh taolo kechirib yuboradi butun gunohingizni. Chunki Allohning huzuridagi marhamat
Dünyadaki biron bir mahlukun merhametine doğru kelmaydi. Bütün günahlarınızı keçirib oladı. Allah'tan mana bunday bir akidede bo'lishimiz kerak. Bütün günahlarımızı Allah Teala keçirib oladı. Va fi rivoyatin başka bir rivoyatda esa inna lillahi taala mi'ata rahmatin. Albatta Allah Teala'nın 100 ta merhameti vardır. Anzala minha rahmatan wahidatan baynal jinni wal insi wal bahaimi wal hawami. Albatta bundan bittasini Alloh taolo insonlarni va jinlarni va hayvonlarni va mavjudotlarni o'rtasiga tushirib qo'ydi. Bahaim degani hayvonlar, hawam degani mavjudotlar, butun mavjudotlar. Bahaim bilasizlar, 4 oyoqli hayvonlarga aytiladi bahaim. Lekin havamu u butun borliqlar. Shularni o'rtasiga nima qo'ydi? Tushirib qo'ydi. Fabiha yata'atafuna va mana shu marhamat bilan bir-birlariga marhamat qiladilar. Yata'atafun. Bu ham o'sha marhamatga yaqin bir ma'no, lekin marhamatdan boshqa ma'no, chunki davomida va biha yatarohamun deb kelyapti. Va bir-birlari bilan ana shuni sababidan marhamat qilishadi. Qarang. Yata'atafun ya'ni shunday bir ma'nodagi bir-birlariga yaxshilik qilishadi, lutf qilishadi, hurmat qiladi bir-birlarini, bir-birlarini izzat qiladi degan bir ma'noda. Wa biha ta'tiful wahshu ala waladiha. Wa biha ta'tiful wahshu ala waladiha. Va mana shu marhamatni sababidan vahshiy hayvon bolasiga lutf qiladi, marhamat qiladi. Wa akhara Allahu ta'ala 99 rahmatan. Wa Allah ta'ala 99 marhamatini kechiktirib qo'ydi. Yarhamu biha ibadahu yawmal qiyama. Qiyomat kuni ana shu marhamatning sababidan qullariga marhamat qiladi. Qarang. 99 marhamatni Alloh ta'ala qiyomatga kechiktirib qo'ydi. Wa rawahu Muslim aydan min riwayati Salman al-Farsi radhiyallahu anhu. Muslim o'zining rivoyatida Salmoni Forsiydan rivoyat qildi. Qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Salmoni Forsiy aytdiki, Allohning Rasuli sallallohu alayhi vasallam aytdi. Inna lillahi ta'ala mi'ata rahmati. Albatta Alloh taoloning 100 ta marhamati bordir. Fa minha rahmatun yatarahamu bihal xalqu baynahum. Va bitta marhamati bor, o'sha bitta marhamati bilan mahluqlar o'rtalarida bir-birlariga marhamat qiladilar. Va 99 li yawmil qiyamati. Va 99-tasi esa qiyomat kuniga qoldirilibdi. Va fi rivoyatin boshqa bir rivoyatda esa innalloha taala xaloqa yawma xaloqa samawati val arda mi'ata rahmati. Albatta Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan kunda 100 ta marhamatni yaratdi. Kullu marhamatin tibaqu ma bayna samai val ardi. Va har bir marhamat osmon va yerni o'rtasini to'ldiruvchidir. Faja'ala minha fil ardi rahmatan va o'sha marhamatdan bittasini Alloh taolo yerga qildi. Fa biha ta'tiful validatu ala waladiha. Va ana shu marhamatning sababidan ona o'zining bolasiga lutf qiladi, marhamat qiladi, yaxshilik qiladi. Wal wahshu va tayru ba'daha ala ba'd va vahshi ham va qush ham o'rtalarida bir-birlariga ba'zilariga mana shu rahmat bilan marhamat qiladi. Fayza kana yawmal qiyamati qiyomat kuni bo'ganida akmalaha bihadihi rahmati Alloh taolo mana shu marhamatni mukammal 100 ta qiladi. 100 ta qilib sizni qarshisiga keladi. O'ylamang, 99 ta marhamatni oldida qolsa-yu bitta marhamatni dunyoga bersa dunyoda u marhamat yo'q bo'lib ketmaydi. O'sha marhamat turaveradi Allohni huzurida. 100 ta marhamat turaveradi doim. Bittasini ham dunyoga va qo'yga qo'yib qo'ygan ham Allohning huzurida ham bor. Endi qiyomatda sizga 100 ta marhamat bilan sizga marhamat qiladi. Va anhu radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi vasallam fima yahki an robbihi tabaraka va taala qol. Va yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Robbisi taborak va taoladan hikoya qilib beradi. Qol Alloh taolo aytadiki: "Aznaba abdun zanban." Qul bir gunohni gunoh qildi. Faqola va haligi qul aytdiki: "Allohumma g'firli zanbi. Allohim meni gunohimni kechirgin" deb aytdi.
Faqala tabaraka va taala shunda Alloh taolo aytdiki: "Aznaba abdi zanban. Qulim bir gunohni gunoh qildi. Fa'alima anna lahu robban yaghfiru zanba. Va bildiki gunohni kechiradigan bir Rob borligini bildi." dedi va kechirib yuboradi. Fayakhuzu bi zanbi Alloh taolo haligi quldan gunohni olib qo'yadi. Tushunalingmi? Kechirib yuboradi. Summa ada fa aznaba. Qul yana qaytdi, yana gunoh qildi. Faqala aytadiki ay robbi g'ifirli zanbi. Aytadiki ey Allohim gunohimni kechirgin dedi. Faqala tabarak va taala Alloh taolo aytadiki abdi aznaba zanban. Qulim bir gunohni gunoh qildi. Fa'alima anna lahu robban yaghfiru zanba. Va bildiki gunohni kechiradigan bir Rob Alloh borligini bildi, meni tanidi dedi. Fayakhuzu biz zanbi va haligi quldan nima qiladi Alloh taolo gunohini olib qo'yadi. Thumma ada fa'aznaba. Haligi qul yana qaytib kelib yana gunoh qildi. Faqala ay robbi ighfirli zanbi. Aytadiki ey Robbim gunohimni kechirgin dedi. Faqala tabaraka va taala Alloh taolo aytadiki aznaba abdi zanban. Thumma ada fa'aznaba. Keyin qul yana qaytdi, yana gunoh qildi. Faqala aytdiki ay robbi ighfirli zanbi. Ey Allohim, Robbim gunohimni kechirgin dedi. Faqala tabaraka va taala Alloh taolo aytdiki aznaba abdi zanban. Qulim gunoh qildi. Fa'alima anna lahu robban yaghfiru zanba. Va gunohni kechiradigan Rob borligini bildi. Fayakhuzu bi zanbi. Alloh taolo haligina yana gunohini oladi. Qad ghafartu li abdi. Aytadiki men qulimni gunohini kechirdim. Fal yaf'al ma sha'a. Xohlaganini qilsin. Ya'ni bu hadislar nimaga dalolat qilyapti? Qarang Alloh taoloni. Qul xato qilyapti, Allohga duo qilyapti, Alloh kechiryapti. Yana xato qilyapti, yana duo qilyapti, yana kechiryapti. Yana xato qilyapti, duo qilyapti, yana kechiryapti. Shuning uchun inson qancha xato qilsa qilsin, gunoh qilgan bo'lsa kechirim so'rasin. O'ylamasinki, mana Alloh taolo bir kechirdi, ikki kechirdi, uch kechirdi, endi kechirmaydi. Hal biz aytadik-ku, bir marta xato qilding, sabr qildim. Ikki marta xato qilding, sabr qildim. Hal uchinchisi kechirmayman dedi. Alloh taolo bunday zot emas. Alloh taologa 3 marta emas. 300 marta tavba qiling. 3000 marta, 3 million marta tavba qiling. Har tavba qilganingizni Alloh taolo qabul qiladi, kechira oladi. Bu degani mana bu umidga suyanib bu tarafni unutib qo'ymanglar birodarlar. Ha. Ha, demak Alloh taolo kechira olar ekan, gunoh qila olaylik, kechirim so'ra olaylik. Zino qilyapti, nima deydi? Allohdan kechirim so'rayman, kechiradi deydi. Shu aqidamda siz gunoh qilyapti. O'g'irlik qilyatib, Allohdan kechirim so'rayman, kechiradi. Degan aqida bilan emas, o'sha gunohni qilyapti, men harom ish qilyapman, Allohni g'azabini keltiradigan ish qilyapman, men shariatga xilof ish qilyapman deb turib, mana shu aqida bilan qiladi. Agar qilsa, bo'lmasa to'xtatib qo'yadi. To'xtatishlik harakat qiladi, lekin qul ekan, bilmasdan xato qilib qo'ydi. Allohga duo qilsan kechiradi. Qulim nima qilsa qilsa men kechirdim deyapti. Mana bunday marhamatni qayerdan topasiz? Mana Allohni marhamati katta ekan. Qavluhu ta'ala fal yaf'al ma sha'a. Alloh taolaning nimani xohlasa qilsin degani ay mada ma yaf'alu kaza modomiki mana shunday qiladigan bo'lsa yuzni bu gunoh qiladi fayatubu va tavba qiladi ag'firu lahu men uni kechira olaman. Qancha gunoh qilib tavba qilaversa men ham kechira olaman. Fa inna tawbata tahdimu ma qablaha. Albatta tavba o'zidan oldingi narsani yo'q qilib yuboradi. Ya'ni o'ylamaysiz bir gunoh qilganingizda Alloh taologa tavba qildingiz, Alloh taolo kechirib yubordimi? Keyin haligi gunohni yana sizning ustingizga qo'ymaydi. Kechirib tashlaydi. Hech yo'q qilib tashlaydi. Ba'zilar o'ylashi mumkin-da, bir odam bitta gunoh ish qildi, to Allohga tavba qildi, Alloh taolo kechirdi. Keyin yana gunoh ish qilsa, oldingi gunohini yana yuklab qo'yadi deb o'ylaydi. Yo'q. Oldingi gunohini bo'ldi, Alloh taolo kechirib yubordi. Kechirib yuborgan narsani Alloh taolo yana ustiga qo'ymaydi. Va anhu radiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam wallazi nafsi biyadihi laulam tuznibu la zahaballahu bikum faja'a biqaumin yuznibun fayastaghfirun Alloh ta'ala fayaghfiru lahum rawahu Muslim. Yana Abu Hurayradan rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdiki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar sizlar gunoh qilmasalaringiz, Alloh taolo sizlarni albatta ketkizadi va gunoh qiladigan va Allohga istig'for aytadigan bir qavmni keltiradi. Fayaghfiru lahum haligilarni kechiradi. Agar butun insonlar gunoh qilmay qo'ysa, o'ylashingiz mumkin, voy yaxshi narsa-ku. Butun insonlar gunoh qilmasa-ya,
Allah Teala bunday mahluklarını ketkizadi. Bir taniga yo'q qiladi. Va gunoh qilib turib Allohga kechirim so'raydigan bir nimani mahluklarni qavmlarni olib kelib qo'yadi Alloh taolo. Bu bilan nimani ishorat qilyapti? Gunoh qilaringlar demayapti Alloh taolo. Gunoh qilsa darro istig'for aytishlikka. Darro Allohdan istig'for aytsa Alloh taolo kechirib yuborishlikka da'vat qilyapti. Qarang, mana bu hadislar bizni umidbaxsh hadislar, qarang. Qancha gunohimiz bo'lsin, ya Robbi qo'limizni ochib turib, ya Robbi gunohimni kechirgin desak, Alloh taolo sizni duoingizni bo'sh qaytarmaydi. Inson duo qilsa, illa foydasi bo'ladi. 3ta foydadan 1ta foyda. Esda qolsin. Birinchi foyda, duoingizni o'sha zahoti qabul qiladi. Ikkinchisi, yoki kechiktiradi. O'sha zahoti bo'lmasa, 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 10 yildan keyin balkim shuni nima qiladi. Uchinchisi esa, agar dunyoda u duoingiz amalga oshmadimi, oxiratda u duoni zaxira qilib qo'yadi Alloh taolo sizga. Oxiratda qarshisizga chiqaradi o'sha duoni. Shuning uchun duo qilish kerak Alloh taologa. Ba'zan jahricha, ba'zan hammaning oldida, ba'zan maxficha qilib, ko'pincha duo, duoda bilasizlar, zikrlar maxfiy bo'lishligi afzal. Maxfiy holatlarda duo qilaraylik Alloh taologa. Albatta tavba qilib. Va Nabi Ayyub radhiyallohu anhu qol: "Sami'tu Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam yaqul: Laula annakum tuznibuna la khalaqallahu khalqan yuznibun yaghfiru lahum." Rawahu Muslim. Abu Ayyub Al-Ansori radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Bu sahaba aytayaptiki, men Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallamdan eshitdim, aytadi: "Agar albatta sizlar gunoh qilmaydigan bo'lganlaringizda edi, la khalaqallahu khalqan. Albatta Alloh taolo shunday bir mahluqlarni yaratadi, ular gunoh qiladi va yaghfiru lahum va Alloh taolo ularni kechiradi. Shunday mahluqlarni yaratib qo'yardi. Agar sizlar gunoh qilmaydigan bo'lsalaringiz. Oldingi darsimizda ham aytdik. Bir insonni gunoh qilishligi, xato qilishligi unga musibat bo'lishi uchun bo'lmadi. Nima uchun? O'zini past va Allohni baland tutishligini bilishligi uchun. Tushundingmi? Inson gunoh qilgandan keyin tushunadiki, "Hey, men ojiz ekanman. Demak, ojiz narsa illa bir narsaga muhtoj bo'ladi. Demak, men Allohga muhtoj ekanman." Alloh taolo hammamizga o'zi rozi bo'ladigan shaklda istiqomat qilishimiz nasib qilsin. Alloh taolo sizni bizga sahobalarning matonatini nasib qilsin.